Salam do'stlar, siz bilan Botir. Hozir biz mening ukam Hikmatullo bilan video olamiz. Hey, salomlash. Salom do'stlar. Ana bu yerda qishloq. Qayerda? Ana bu yerda. Qani? Ha, ana bu yerda oldim seni. Tepaga chiqib olay. Ana bu yerda. Ha, topdim. Va ana bu yerda ham. Ketdik. To'xta, biz daraxt chopishimiz kerak. Yaxshi, men chopyapman. Chop, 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 chop. Bu yerda mol. Ikkita. Nima qilmoq? To'xta, go'shingni yema. Go'shingni yema, to'xta. Ey, jumata. Taxtalar ketib qolyapti. Mana endi. Yash, taxtalar ketdi. Baza bara o'ldiraman seni, go'shingni yema. Sen ham kelyapsan. 3ta mol bor bu yerda, mol bozor. Ha, mana. Nima qilyapti Hikmatullo? Hikmatullo, nima qilyapsan? Ungacha daraxt qazyapman. Daraxt qazmay o'la. Oy. Bu yerda mol juda ham ko'p. Hikmatullo demak tashlayapti bu narsalardan. Qayerdasan Hikmatullo? Men sen narsalar yasadim. Verstad qayerda? Mana ushla avval narsalarni. Wow, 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 wow.